Bugun kelgan manzilimiz Mirzo Ulug'bek tumani Chirchiq mahallasiga kelganmiz. Mahallani ko'rsatam, keng tekis asfalt qilingan. Mana shu yum sotuvga chiqib umumiy yer maydoni 430 sotixdan iborat. Xo'p, men mahallaga kirib ko'rish narxlarini surishtirdim. 61 ming, 63 ming so'rayotgan odamlar bor ekan. Lekin biz sizlarga bir sotuvga 55 ming dollardan sotilayotgan joyimizdan video obzorini qilib beramiz. Qurish okelarimiz bu videomizni oxirigacha ko'ringlar. Yaxshi balatimizda chiqib qoldi, ichkariga kirib obzorini qilib beramiz. Hovlimizga kirib kelar ekanmiz. Qarang, yo'talab darvozaxonamiz bor. Ikkita mashinamiz binosi chiqarib bo'tdi o'zini. Binolar 7 xona plus oshxonasidan yangi binolar. Endi xolasinglar yashasanglar ham bo'ladi. Xolasinglar bizni tashlab yana uy qursanglar bo'ladi. O'zinglar uchun yetib o'tgan umumiy yer maydoni 430 sotixdan iborat. Xolasinglar 2 sotixdan ikkita katta tursanglar ham bo'ladi. Yerimizdan ko'rasizlarmi? Bunaqasi ozgina sal qiyshuvroq ketgan holatlari, ozgina bardakligiga ahamiyat bermaysizlar. Uyimizdan bir sotuviga 55 ming dollardan so'rashyapti. Bu yerda men mahallaga kirib ko'rish surishtirdim. 61 ming, 62 mingdan so'rayotgan odamlar bor ekan. Akam bilan ozgina gaplashib, bizga 55 mingdan qo'yib beramiz deb bo'ldi. Surish sotilsa bo'ldi dedilar. 55 mingdan topib qo'yganmiz. Yerimizdan ko'ryapsizlar. Yerimiz yoqsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Bu videoni quruvchi akamizga tashlab qo'yasizlar. Quruvchi akalar yaxshilab ko'ringlar. Agar to'g'ri kelsa, bosib o'ragan joyi bir nechta kottej tursanglar bo'ladi. Bugun kelgan manzilimiz Mirzo Ulug'bek tumani Chirchiq mahallasiga kelganmiz. Qiziqqanlar meros qoldiramiz, bemalol telefon qilib so'rab olasiz qilsanglar bo'ladi.